سلام دوستان، سلام برام عجیب تیوی کانالی. بگونگی موضوعیمز چوشتا تیش کورسا نما بولادی شو حقیده موضوع دمک بوش لدیک. اگر چوشکی تیش کرسا بو چوشنینگ تایبری کویدگیلردن ایبارد. اگر تیش کورگن کمسنینگ بارچه تیشلری سغلام و اپاق بولسا عمرنینگ ازلیگی و قرندوش همده فرزندلرنینگ کوپلیگیگی اشاردیر. تیشلر قنغی قیشق بولسا oila qarindosh urug'lar o'rtasidagi kelishmovchilikdan va meros talashuvidan dalolat beradi. Tishlarning chirganligini yoki to'kilib ketganligini ko'rish yaqin odamlarning o'limiga ishora. Tishlar qimirlayotgan bo'lsa, o'zining kasal bo'lishiga yoki qarindosh urug'lardan birining jon talvasida yotganligiga ishoradir. Kishi tushida tishlarning yuvilsa yoki chayqayotgan bo'lsa, mushkullari oson bo'lishidan dalolat. Ammo bu mushkullarni oson qilishda undan ko'p mehnat talab etiladi. Agar tushda birov uning tishlarini o'rib tushirgan bo'lsa, ungida xotirjam bo'lmasin. Dushmanlari payt poylayapti. Agar tushda tish og'irsa-yu uni sug'urib tashlangan bo'lsa, demak tush sohibini ochlik yoki o'lim kutadi. Hazrat Doniyor tushda tishni qurmoq, tepadagi tish o'g'lonlarga, past tish qizlarga, o'ng tomondagi tishlar otaga, amakizodalarga, chap tarafdagi tishlar onaga va tog'alarga ishoratdir, debdi.